2013 yil Cobalt, puli yengil, narxi arzon. Cobalt so'raganlar, ichki holatlari yaxshi, чехол poliklari qilingan, краска lari. Hop, bitta qanotda dedilar и uchta пятно bor kapotni uchida dedilar. Holatlari juda tiniq. Mana, motorlar ishlab turishi, 2013 yil, tiniq holatda ishlab turibdi motorlar. Buni 6700 dan tushib beramiz deyapti, barakasiga. Uncha barakasiga tushib berishadi. Aka, nomeringizni aytib yuborasizmi? 90lik. 90lik. 777. 777. 76 37. 76 37 telefon qilib bemalol baraka qilsalar ham bo'ladi, lekin puli juda ham arzon, zo'r omad. Motorlarni ovozlarini ham eshittiring, o'zi zo'r ishlab turibdi mashina, metanda. 24 soat qo'shaveradi. 6700 dan sotib beriladi, 24 soat aloqada ekanlar, bemalol telefon qilib baraka qilsalar ham bo'ladi.